الباب الثاني، اكنتي باب، في فضل التسبيح والتحميد والتكبير والتهليل. تسبيح حمد تكبير وتهليل فزله. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. الله تعالى حديد سورة سدى مرحمت قلب ايتدى أزمانلر دگه وير دگه نرسلر الله كتسبيح ايتدى وو عزيز وحكيم در. تسبيح ايتش ulug'lash, poklash, nuqsonsiz deb yod etish kabi ma'nolarni o'zida mujassamlashtirgan. Aslida tasbih aytish subhanallohi kalimasini takrorlash bilan bo'ladi. Borliqdagi hamma narsa o'ziga xos yo'l bilan Allohga tasbih aytadi. Biz faqat insonning tasbihini anglaymiz, boshqalarning tasbihini anglamaymiz. Bu haqiqat Isro surasida zikr qilingan. Boshqa suralarda ham shunga o'xshash xabarlar bor. Imom Muslim rivoyat qilgan hadisda Nabiy sallallohu alayhi va sallam aytadilar: "Yangi payg'ambar bo'lgan paytimda Makkada bir tosh menga salom berar edi. Hozir ham uni taniyman." Imom Termiziy qilgan rivoyatda Hazrat Ali karramallohu vajhahu aytadilar: Rasulullah sallallohu alayhi va sallam bilan Makkaning chetiga chiqdik. Ko'ringan har bir tosh, har bir tog' u kishiga assalomu alayka ya Rasululloh der edi. Imom Buxoriyning rivoyatlarida Anas ibn Malik radhiyallohu anhu aytadilar: Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bir to'nka ustida xutba qildilar. U zotga minbar qilib berilgach, unga chiqib xutba aytayotganlarida to'nka tuyaning ovoziga o'xshash ovoz chiqarib yig'ladi. Rasululloh tushib, uni ushlagan edilar, jin bo'lib qoldi. Oyatning so'ngida Allohning sifatlaridan ikkitasi zikr qilinadi. Birinchisi aziz. Azizlik bir sifat bo'lib, o'z egasini mag'lub bo'lishdan saqlaydi. Alloh kuchli va doimo g'olibdir degan ma'noni anglatadi. Ikkinchisi hakim. Hakimlik sifati esa to'g'rilikni ilm va aql bilan topish ma'nosini bildiradi. Allohning hakimligi har bir narsani benuqson hikmat bilan qilishidadir. Va qala ta'ala: "Va in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, walakin la tafqahuna tasbihahum." إِنَّهُ كَانَ حَلِيمًا غَفُورًا. الله سبحانه وتعالى إسراء سورسه ده ايتده: Uning hamdi ile tasbih aytmagan hech bir narsa yo'q. Lekin ularning tasbihini anglamassiz. Albatta u halim va sermag'firat zotdir. Avval ham aytib o'tirganidek, arab tilida tasbih aytish Allohni poklab yod etish ma'nosini anglatadi. Ushbu oyati karima butun borlik, barcha mavjudot Alloh taoloni aybu nuqsondan poklab tasbih aytishini ta'kidlamoqda. Unga yetti osmon u yer va ulardagi kimsalar tasbih aytur. Alloh taologa yetti osmon ham tasbih aytadi. Yer ham tasbih aytadi. O'sha yetti osmon u yerdagi kimsalar ham tasbih aytadi. U zotni poklab yod etadi. Uning hamdi ila tasbih aytmagan hech bir narsa yo'q. Borlikdagi hamma narsa o'ziga xos uslub va o'z tili ila Alloh taologa hamd sano va tasbih aytadi. Lekin ularning tasbihini anglamaysizlar. Ey insonlar, sizlar g'aflatda bo'lganingiz uchun, e'tiborsiz bo'lganingiz uchun borliqdagi mavjudotlarning Alloh taologa hamd sano va tasbih aytishlarini anglamaysizlar. Albatta u halim va sermag'firat zotdir.
uning halimligidan butun mavjudot uni poklab yod etib turgan bir paytda ojiz inson shirk keltirsa ham uni darhol azoblamaydi, qo'yib qo'yadi. Ser mag'firatligidan shuncha beodoblik va gunoh qilsa ham tavba etgan bandalarini mag'firat qilaveradi. Alloh taolo Ra'd surasida marhamat qilib aytadi: va momo qoldiroq uning hamdi ila tasbih aytur aytadir va farishtalar ham undan qo'rqqanlaridan hamdu tasbih aytirlar. Ya'ni momo qoldiroq Allohning amri bilan u zotga hamd, maqtov va tasbih, poklov so'zlarini aytadi. Inson momo qoldiroqning ovozidan dahshatga tushadi. Bu kuchli ovoz unga juda qo'rqinchli bir quvvat bo'lib tuyuladi. Aslida esa momo qoldiroq o'zining xoliqiga, Alloh taologa hamd va tasbih aytayotgan bo'ladi. Ana shunday narsa ham Allohga hamd, sano va tasbih aytganda nima uchun ojiz inson aytmaydi? Va farishtalar ham undan qo'rqqanlaridan hamd va tasbih aytirlar. Farishtalar Allohga eng yaqin muqarrab zotlardir. Ular faqat Allohga ibodat qiladilar. Farishtalarda gunoh, ma'siyat qilish qobiliyati yo'q. Shunday bo'lsa ham ular Allohdan qo'rqib, u zotga doimiy ravishda hamd va tasbih aytadilar. Shunday ekan, nima uchun isyonkor, tug'yonkor inson Allohdan qo'rqmaydi? Nima uchun qo'rqib uni poklab yodga olmaydi? Inson ehtiyot bo'lishi, Allohdan qo'rqishi lozim. Aks holda o'ziga qiyin bo'ladi. Alloh taolo Toha surasida aytadi: Robbinga quyosh chiqishidan oldin va botishidan oldin tasbih va hamd ayt. Shuningdek, kechaning bir qismida va kunduzning atrofida ham tasbih ayt. Shoyatki rozi bo'lsang, doimo Robbinga tasbih hamd ayt. Quyosh chiqishidan oldin ham, quyosh botishidan oldin ham Robbinga tasbih va hamd ayt. Ulamolarimiz Robbinga quyosh chiqishidan oldin tasbih aytdan murod bomdod namozini ado et. Robbinga quyosh botishidan oldin tasbih aytdan murod asr namozini ado et deganidir deganlar. Shuningdek, kechani bir qismida va kunduzning atrofida ham tasbih ayt. Kechaning bir qismida ham Robbinga tasbih ayt, ya'ni shom va xufton namozlarini ado et. Kunduzning atrofida ham tasbih ayt, ya'ni peshin namozini ado et. Demak, Alloh taoloni zikr qilish va u zotga tasbih aytishning eng oliy maqomlaridan biri namoz o'qish ekan. Shoyatki rozi bo'lsang, albatta rozi bo'lasan. Robbing ham sendan rozi bo'ladi. Alloh taolo Tur surasida marhamat qiladi: Bas Robbing hukmiga sabr qil. Albatta sen ko'z o'ngimizdasan. O'rningdan turganingda Robbingga tasbih ayt va kechasi ham, bas yulduzlar botgandan keyin ham tasbih ayt. Dunyodagi har bir ish Allohning irodasi, qazoi qadari bilan bo'ladi. Mushriklarning, dinsizlarning qarshiliklari, tuhmat, bo'xtonlariga sabr qilish lozim. Chunki bular ham Allohning irodasi bilan bo'lyapti. Oyatdagi albatta sen ko'z o'ngimizdasan degan gap Nabiy sallallohu alayhi va sallamning Alloh huzuridagi martabalari naqadar yuqori ekanini bildiradi. Hech bir inson bu maqomga sazovor bo'lgan emas. O'zga nabiylarga ham yuqori martabaga dalolat qiluvchi so'zlar aytilgan, lekin hech qaysisiga ko'z o'ngimizdasan deb aytilmagan. Shuning uchun ham qancha ko'p tasbih aytilsa shuncha oz, o'rningdan turganingda ham va kechasi ham, bas yulduzlar botgandan keyin ham tasbih ayt. Demak, har doim Allohga bog'liq bo'lmoq zarur. Imom Tirmiziy Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilgan hadis sharifda Nabiy sallallohu alayhi va sallam aytadilar: Kim
bir majlisda o'tirib, har xil gaplarni gapirsa, o'rnidan turishdan oldin Subhanaka Allohumma va bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk desa, Alloh ushbu majlisdagi gunohlarini kechiradi. Alloh taolo Vaqiya surasida aytadi: "Bas ulug' Robbing ismini poklab tasbih ayt. Shuncha ne'matlarni ato qilgan olamlarning Robbisi mushrik va kofirlarning tuhmatlari va gap-so'zlaridan pokdir. Mazkur ne'matlarni egasini tanigan har bir inson ulug' Alloh taologa tasbih aytib ibodat qilishga o'tadi." Alloh taolo yana Vaqiya surasida aytadi: "Bas ulug' Robbing ismini poklab tasbih ayt. Robbingni turli nuqsonlardan poklab zikr qil, maqsadga yetasan." Ushbu oyat nozil bo'lganda Nabiy sallallohu alayhi va sallam ushbu oyatni ruku'ingizda aytinglar deganlar. Shuning uchun namozda ruku'ga borilganda Subhana robbiyal azim deyiladi. Boshqa bir hadisda Nabiy sallallohu alayhi va sallam kim Subhanallohil azim va bihamdihi desa, uning uchun jannatda bir xurmo ekiladi deganlar. Imom Buxoriy ulug' sahobi Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilgan hadis sharifda Rasul akram sallallohu alayhi va sallam ikki so'z tilga yengil, tarozida og'ir, Rahmonga suyuklidir. Ular subhanallohi va bihamdihi subhanallohil azim deganlar. Ulamolarimizdan birlari shu borada ajoyib mulohazani yozib qoldirganlar. Nabiy sallallohu alayhi va sallam ushbu oyatni namozning rukusida o'qishimizga buyuradilar. Halbuki bu oyatga yetguncha butun boshli bir sura keltiriladi. Namozning sunnat amallaridan bittasi uchun bitta sura to'liq keltirilishining o'zidan musulmon shaxs hayotida va islomning boqiyligida namoz qanchalik ahamiyatli ekanini bilib olsa bo'ladi. Yana mulohaza qilish zarurki, namoz amallaridan har biri bittadan surada kelgan. Namozning qiyomi bir surada, qiroati bir surada, ruku va sajda esa bir necha surada kelgan. Bu esa har bir amal o'zining mustahkam asosiga ega bo'lishi zarur ekanini ko'rsatadi. Alloh taolo A'la surasida marhamat qilib aytadi: "Oliy qadar bo'lgan Robbing ismini poklab tasbih ayt." Ushbu oyati karimadagi xitob avvalo Nabiy sallallohu alayhi va sallamga va u zot orqali har bir mu'min musulmonga qaratilgandir. Ya'ni Robbingni uning oliy zotiga xos bo'lmagan barcha nuqson va kamchiliklaridan poklab yod et. Har bir mu'min musulmon ushbu amri ilohiyni ham boshqa ilohiy farmonlar qatori amalga oshirmog'i lozimdir. Ular Alloh taoloni barcha nuqson va kamchiliklaridan poklab, Alloh o'zi qandoq amr etgan bo'lsa, Nabiy sallallohu alayhi va sallam qandoq o'rgatgan bo'lsalar, shundoq yod etishlari lozim. Bizning islomiy adabiyotimizda ham tasbih aytish iborasi ma'lum va mashhurdir. Tasbih aytish ulug' va savobli ishlardan biridir. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam qachon ushbu oyatni o'qisalar, Subhana robbiyal a'la der ekanlar. Shuningdek, u zot sallallohu alayhi va sallam har namozdan keyingi qilinadigan zikrni 33 marta subhanallohi deyish bilan boshlaganlar va mu'min musulmonlarni ham shundoq qilishga chorlaganlar. Mana shu oyat nozil qilinganida Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam bu oyatni sajdada aytinglar deganlar. Shuning uchun namozda sajdada turganda Subhana robbiyal a'la deyiladi. Endi esa Alloh taologa hamd aytishga oid oyat karimalar bilan tanishamiz. Va qala ta'ala alhamdulillahillazi xalaqas samawati val ard va ja'ala adh-dhulumati wan-nur thumma allazina kafaru
بِرَبِّهِمْ يَعْدِلُونَ. Allah Ta'ala An'am surası da merhamet kıladı. Asmanlar yerini yaratken, zulmetler o nurunu taratken, Allah'a hamd bolsun. Sonra küfür keltirgenler öz Rabbilerine özgelerini tenleştirirler. Hamd, güzel maktavlar bilen esleştir. Dünyadaki cemiki hamdler Allah'a hastır. Allah Ta'ala özünün sonki kitabı Kur'an-ı Kerim'nin baş suresi Fatiha'nı demek ki Kur'an'ı hem hamd bilen başlagandır. Şunindek, İslam'a davet ve müşriklerge karşı hüccetler keltirilgen 4 sure, cümleden En'am suresi hem hamd ile başlagandır. Bu ayette Allah'a keltirilayetken hamdler asmanlar o yerine, İnsan gözüge korunup durgan çeksiz ve ülken nerselerini yaratgan zor, her kança maktavga sazavarlıgının etrafıdır. Şunindek, zulmet ve nur hem kişinin dal kaldıradan çeksiz hadiseler hesaplanadı. Osmanların yerini yaratgan, zulmetler o nurunu taratgan Allah'a hamd bulsun. Bular hakkında fikir yürütgen her kanday akıllı insan, Allah'a hamd etmeyi ilacı yok. Lekin şu halatlarını körüp, bilip durup Rabbilerine özgelerini tenleştiradigan kimseler, müşrikler hem var. Sonra küfür keltirgenler öz Rabbilerine özgelerini tenleştirirler. Eğer onların insafı borgende idi, osmanlar ve yerge nazar taşlab, onların tüzülüşü, ürkenliği, ve acayibatlardan yegane ve her narsaga kadir Allah'a yine iman keltirişini, başkalarını onge tenleştirmeslik gerekliğini engdeb alar ediler. Allah Ta'ala İsra suresi de merhamet kıladı. Sen hamd bulsun, ferzen tutmagan, mülkte şerigi bulmagan, ve harlikten kutkaruçu dostga zar bulmagan Allah'a degin. Ve onu mutlaka uluğla, yani berçe nuksanlardan hali bogan, hiç nersege haceti tüşmeydigan Allah'a hamdü sana ait. Uzat özüge ferzant tutmagan, çünkü ferzantke haceti yok. Ferzantke hacetmendik bendege has. Uzat nişün çelik bir payan mülküde şerigi hem yok. Çünkü o şerikke muhtaç emez. Mülkünü başkarışta şerikke, yardımcıge muhtaçlık hem bendege has. Uzat harlikten kutkaruçu dostge zar emez. Çünkü uzat asla har bulmaz. Har buluş ve harlikten kutuluşta başkanın yardımcıge muhtaç buluş bendege hastır. Şunun için hem unge bir hesab hamd aytmak lazım. Ve onu mutlaka uluğla. Allahu Akbar. Allah Subhanahu ve Taala Naml surasida merhamet qiladi. Sen Allohga hamd bo'lsin va u tanlab olgan bandalariga salom bo'lsin. Alloh yaxshimi yoki ular shirk keltirayotgan narsalarmi degin. Alloh Taala ushbu oyat karimada Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga har bir gapni boshlashdan oldin aytish lozim bo'lgan muborak so'zlarni o'rgatmoqda. Alhamdulillah, Allohga hamd bo'lsin deb aytishni buyurmoqda. Demak, kalomning boshi shu so'zlar bo'lishi kerak. So'ngra Alloh tanlab olib, payg'ambar qilib jo'natgan bandalarga salovat va salom aytish kerak. Va u tanlab olgan bandalariga salomlar bo'lsin degin. Shundan so'ng xohlagan gap gapiriladi. Oyatda asosiy e'tibor quyidagi savolga qaratilgan. Alloh yaxshimi yoki ular shirk keltirayotgan narsalarmi? Ochiq, oydin savol. Bir tomonda barkamol sifatlari bilan Alloh subhanahu va taolo. Ikkinchi tomonda mushriklar unga shirk keltirayotgan tosh
yog'och, loydan yasalgan jonsiz butu sanamlar, turli hayvonlar, odamlar, jinlar, farishtalar va boshqalar. Qaysi biri yaxshi? Bu savolga javob kutib o'tirishning hojati yo'q. Hamma narsa shundoq ham ma'lum. Alloh subhanahu va taolo Saba surasida marhamat qiladi. Osmonlardagi narsalar va yerdagi narsalar uniki bo'lgan Allohga hamd bo'lsin. Oxiratdagi hamd ham unikidir. Va o'ta hikmatli, o'ta xabardor zotdir. Osmondagi barcha narsalar uning mulki bo'lgani uchun ham Alloh taologa hamd sano, maqtovlar bo'lsin. Yerdagi barcha narsalar uniki bo'lgani uchun ham Alloh taologa hamd sanolar bo'lsin. Ana shu mutlaq moliknikning o'zi uni hamd sanoga haqdor qiladi. Faqat bu dunyodagi emas, oxiratdagi hamd ham unikidir. Alloh taolo o'zining barkamol sifati ila ikki dunyoning barcha hamd sanolariga haqdordir. Va u o'ta hikmatli, o'ta xabardor zotdir. Alloh taolo har bir ishni o'ta hikmat bilan qiladi. U olamlardagi barcha sir asrordan o'ta xabardordir. Biz sharh qilayotgan kitobning muallifi Ali Mansur Nosib rahmatullohi alayh Alloh taologa takbir aytish haqidagi oyati karimadan namuna keltirmaganlar. Ammo biz Alloh taoloning yordami ila o'sha oyatlardan namuna keltiramiz. Alloh subhanahu va taolo Baqara surasida aytadi: "Sanovini mukammal qilishingiz va sizni hidoyatga boshlagan Allohga takbir aytishingiz uchun shoyatki shukr qilsangiz." Ha, islomdagi ibodatlarni farz qilib, bandalik burchini ado etishga, gunohlarni yuvishga, ajr savob olishga sharoit yaratib bergan Alloh taoloni ulug'lab, tinmay takbir aytish va unga doimo shukr qilish kerak. Har bir farz ibodat bandada Alloh boshlagan hidoyatning qadriga yetish hissini kuchaytirish kerak. Roza hayiti kuni takbir aytish shariatga ushbu oyatdagi amrga binoan kiritilgan. Alloh taolo Muddassir surasida marhamat qiladi: "Va Robbingni ulug'lab takbir ayt. Faqat Allohni ulug'laganlar huzurida boshqalar kichik bo'lib qoladi. Faqat Allohni ulug'laganlar huzurida barcha mashaqqatlar yengil bo'lib qoladi." Ana shuning uchun ham Alloh taologa takbir aytmoq kerak. Biz sharh qilayotgan kitobning mualliflari Ali Mansur Nosib rahmatullohi alayh tahlil aytish haqidagi oyati karimalardan ham namuna keltirmaganlar. Ammo biz yana Alloh taoloning yordami bilan o'sha ma'nodagi oyatlardan namuna keltiramiz. Tahlil la ilaha illallohni aytish bilan bo'ladi. Alloh taolo Tavba surasida marhamat qiladi: "Biz yuz o'girib ketsalar, sen menga Allohning o'zi yetarli, la ilaha illallohu, undan o'zga ibodatga sazovor zot yo'q, unga tavakkul qildim va u ulug' arshning robbisidir" degin. Ya'ni Alloh taolo: "Ey payg'ambar, agar sen dinga da'vat qilayotgan odamlar chaqiriqingni qabul qilmay yuz o'girib ketsalar, sen menga Allohning o'zi yetarli degin" deb buyurmoqda. Allohdan o'zganing menga keragi yo'q. Sizlarning hammangiz bitta ham qolmay yuz o'girib ketsangiz ham zarracha ziyoni yo'q. O'ylab ko'ringlar, yuz o'girib qayoqqa ham borasizlar? Axir undan o'zga ibodatga sazovor zot yo'q. Shuning uchun hamma faqat ungagina ibodat va qullik qilmog'i lozim. Siz nima qilsangiz qilavering, ammo men unga tavakkul qildim, chunki u ulug' arshning robbisidir" degan. Qolganini Allohning o'zi biladi.
Allah Ta'ala Ra'd surasida marhamat qiladi. U mening Robbimdir. Undan o'zga ibodatga sazovor zot yo'q. Uning o'zigagina tavakkur qildim. Tavbam ham uning o'zigadir deb ayt. Ya'ni o'sha sizlar iymon keltirmayotgan Rahman mening Robbimdir. Parvardigorimdir. Roziqimdir. Xomiyimdir. Undan boshqa ibodatga sazovor zot yo'q. Shuning uchun men faqat ungagina ibodat qilaman. Undan o'zga suyanadigan suyanchiq yo'q. Shuning uchun men faqat ungagina tavakkur qildim, suyandim. Undan o'zga tavba qiladigan zot yo'q. Shuning uchun faqat uning o'zigagina tavba qilaman. Endi mazkur zikr kalimalarining fazli haqida kirgan ba'zi hadisi shariflarni o'rganishni boshlaymiz. An Abi Hurayrata radhiyallohu anhu anna Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qol: Kalimatan khafifatan fil lisan, thaqilatan fil mizan, habibatan ila ar-Rahman, subhanallohi va bihamdihi. سبحان الله العظيم رواه الشيخان والترمذي أبو هريرة رضي الله عنه دان روايات قلنا ده رسول الله صلى الله عليه وسلم ددلر اكسوس ترجى ينجل تراز ده آغر رحمنجا سيكليدر سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم اكي شيخ وترمذي rivoyat qilishgan. Sharh: Ha, subhanallohi va bihamdihi, subhanallohil azimni aytish tilga juda ham yengildir, osondir. Ammo tilga juda yengil bo'lgan bu so'zlarning qiyomat kuni bandaning amallarini tortadigan tarozidagi vazinlari juda ham og'irdir. Bu dunyoda ushbu so'zlarni savob umidida, niyat va ixlos ila aytib yurgan banda u dunyoda katta baxtga sazovor bo'lishi turgan gapdir. Chunki u Alloh taologa suyuqlik bo'lgan so'zlarni aytib yurgan. Bas shundoq ekan, subhanallohi va bihamdihi, subhanallohil azimni ko'proq aytishga odatlanaylik. Va anhu an-nabiy sallallohu alayhi va sallam qol: إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا. قلت يا رسول الله وما رياض الجنة؟ قال المساجد. قلت وما الرتع؟ قال سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. رواه الترمذي. ينا أشك شدا روايات قلنا ده نبي صلى الله عليه وسلم Jannat bog'lari yonidan o'tsangiz, sayr qiling, dedilar. Men jannat bog'lari nimadir, dedim. Masjidlar, dedilar. Sayr nimadir, dedim. Subhanallohi walhamdulillahi va la ilaha illalloh wallohu akbar, dedilar. Termiziy rivoyat qilgan. Sharh: Demak, masjidlar jannatning bog'lari hisoblanar ekan. Ularning yonidan o'tganda sayr qilib, mevalaridan yeb qolish kerak. Bunday foydali sayrni qilish qiyin emas. Banda subhanallohi walhamdulillahi va la ilaha illalloh wallohu akbar deb qo'ysa bas. Jannat bog'larida sayr qilishni istagan odam ushbu ulug' iboralarni yod olib, doimo aytib yurishga odatlanish kerak. عن مصعب بن سعد رضي الله عنه عن أبيه قال: كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أيعجز أحدكم أن يكسب كل يوم 1000 حسنة؟ فسأله سائل من جلسائه: كيف يكسب أحدنا 1000 حسنة؟ قال: يسبح 100 تسبيحة فيكتب له 1000 حسنة أو يحط عنه 1000 خطيئة.
Mus'ab ibn Sa'd radıyallahu anhudan, o kişi atasından rivayet kılınadı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin huzurları da edik. Bas uzat, sizlerden biriniz her günü 1000 sevap kesip kılıçtan aciz bulur mu? Dediler. Şunda uzatının hem meclislerinden bir kişi, kandak kılıp birimiz 1000 hasene kesip kıladı, deyip soradı. 100 tesbih eytedi. Bas unga 1000 sevap yazıladı. Ve ondan 1000 hata uçuruladı, dediler. Çarh. Demek bir mertte Subhanallahi degen bendege 10 sevap yazılar ve ondan 10 hata uçururlar iken. Bundan İslam'da sevap kesip kılıç cüdahem asanlığı gelip çıkadı. Oşa sevabını kesip kılıçını ihtiyar kılgeller kanı. An Abi Hurayrata radıyallahu anhu an Nabi sallallahu aleyhi ve sellem قال لأن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أحب إلي مما طلعت عليه الشمس رواهما مسلم والترمذي أبو هريرة رضي الله عنه دان روايات قرنده نبي صلى الله عليه وسلم ددلر سبحان الله والحمد لله وَلَا إِلَٰهَ إِلَّا اللّٰهُ وَاللّٰهُ أَكْبَرُ دِمَغِمْ Men üçün üstüden kıyas çıkadığan barça nerseden mahbubdır. İkisini Müslim ve Tirmizi rivayet kılışken. Şer. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem üstüden kıyas çıkadığan barça nerse degenleri de dünyadaki hemme nerseni nezerde tutgerler. Demek, zikr niyeti ile Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber deyiş, ularını aytuvchi kişi üçün dünyadaki barcha narsalarga ega buluştan köre yaxshiroq iken. Bu barakatli sözlerini yodlab olib, zikr kılıp yürüşge adetlenişimiz kerak. Demek Zakir ushbu rivoyatda kelgan zikrlarni aytish bilan butun dunyodagi ma'lum mulkning savobidan ko'proq savobga erishar ekan. Bu yerdagi mahbublik dunyoning o'ziga bo'lgan muhabbat emas, balki o'sha dunyoni sarflaganda hosil bo'ladigan savobdir. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam hech qachon dunyoning o'ziga muhabbat qo'ymaganlar. Uzat dünyanı sarflash orqali keladigan savobga muhabbat qo'yganlar. An Abi Zarrin radiyallahu anhu qol. Qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem: "Ala ukhbiruka bi ahabbil kalami ila Allah?" Qultu: "Akhbirni ya Rasulullah." Qal: "Inna ahabbal kalami ila Allah subhanallah wa bihamdihi." Rawahu Muslim wa at-Tirmidhi. ولفظه أحب الكلام إلى الله عز وجل ما اصطفى الله لملائكته سبحان ربي وبحمده سبحان ربي وبحمده أبو ذر رضي الله عنه دان روايات قرنده رسول الله صلى الله عليه وسلم سنجا الله كإن محبوب بلغن كلام خبرن بريم ديدلر Menga xabarini bering, ya Allohning rasuli, dedim. Allohga eng mahbub kalom subhanallohi va bihamdihi dir, dedilar. Muslim va Tirmiziy rivoyat qilishgan. Tirmiziyning lafzida Alloh azza va jallaga eng mahbub kalom Alloh o'z farishtalariga tanlab olgan subhana robbi va bihamdihi dir. Deyilgan. Şerh. Bu hadisi şerifden Allah'a en mahbub bo'lgan bir kalam ham borligini ve onun subhanallahi ve bihamdihi ekanini bilib olamiz. Bu kısa ibarani niyet ve ihlas ile zikir kılıp yürsek, katta sevabga ega bo'lamiz.
U Allohga eng sevikli kalam bo'lgach, uni zikr qilganlarga beriladigan savob qanday bo'lishi ham o'z-o'zidan ma'lum. Bu yerdagi Allohga eng mahbub kalamdan murod Qur'oni Karimdan keyingisi ekanligini unutmasligimiz lozim. Alloh taologa tasbih va hamdni qo'shib subhanallohi va bihamdihini zikr qilgan odam Alloh taolo o'z farishtalari uchun tanlab olgan zikrni qilgan bo'lar ekan. Albatta mu'min musulmon banda buning fazlini anglab yetishi va unga amal qilishi lozim. An Jabir radhiyallohu anhu an-nabiy sallallohu alayhi va sallam qol: Man qala subhanallohil azim va bihamdihi ghurisat lahu nakhlatun fil jannati. Jabir radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam dedilar: Kim subhanallohil azim va bihamdihi desa, uning uchun jannatda bir xurmo ekiladi. Sharh: Bu zikrni qilgan odam uni har aytganda o'zining jannatdagi bog'ida bir dona xurmo ko'chadi ekkan bo'lar ekan. Ya'ni uning jannatdagi maqomi bir pog'ona ko'tariladi. Vaqtni behuda o'tkazmay subhanallohil azim va bihamdihini aytib turish kerak. Albatta o'zini bilgan mu'min banda uchun bosh maqsad nima qilib bo'lsa ham jannatga kirib olish emas. U jannatda iloji boricha yuqori martabaga erishish uchun harakat qiladi. Jannatdan o'ziga berilgan bog'ning boshqalarnikidan yaxshiroq bo'lishini orzu qiladi. Ana shu bog'ni obod qilish uchun bu dunyoning o'zida imkon bor ekan. Buning uchun zokirlardan bo'lish zarur. Kim o'zining jannatdagi bog'ida xurmolari ko'p bo'lishni istasa, ushbu rivoyatda kelgan zikrni ko'proq aytsin. Bu esa juda ham oson. Bir daqiqaning o'zida bir necha bor aytish mumkin. An Abdulloh radhiyallohu anhu an-nabiy sallallohu alayhi va sallam qol: Laqitu Ibrohima laylata usriya bi faqol: Ya Muhammad, أقرئ أمتك مني السلام وأخبرهم أن الجنة طيبة التربة عذبة الماء وأنها قيعان وأن غراسها سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. عبد الله رضي الله عنه دان روايات قلنده. Nabiy sallallohu alayhi va sallam aytdilar: Menga Isro qildirilgan kechada Ibrohimga yo'liqdim. U menga: Ya Muhammad, mendan ummatinga salom ayt. Ularga jannatning tuprog'i pokligi, suvi shirinligi, o'zi tekis ekanligi, undagi daraxtlarning bahosi subhanallohi والحمدلله ولا إله إلا الله والله أكبر ekanining xabarini ber dedi. Shar: Nabiy sallallohu alayhi va sallam Isroda bo'lgan kechada juda ham muhim ishlar bo'lganining hammamiz yaxshi bilamiz. Ushbu hadisi sharifda mazkur muhim ishlardan biri aytilmoqda. Isro kechasida Nabiy sallallohu alayhi va sallam o'zlaridan avval o'tgan barcha payg'ambarlarga, jumladan Ibrohim alayhisalomga yo'liqdilar. Uzot payg'ambarimiz alayhisalomga muhim gap aytdilar: Ya Muhammad, mendan ummatinga salom ayt. Ibrohim alayhisalomning salom aytishlari ummati Muhammadga mansub har bir mu'min uchun buyuk sharafdir. Ularga jannatning tuprog'i pokligi, suvi shirinligi, o'zi tekis ekanligi, undagi daraxtlarning bahosi subhanallohi walhamdulillahi va la ilaha illalloh wallohu akbar ekanining xabarini ber. Bu jumladan tuprog'i pok, suvi shirin, o'zi tekis bo'lgan jannatdan bir daraxt sotib olish uchun to'lanadigan baho subhanallohi walhamdulillahi
va la ilaha illalloh va allohu akbarni bir marta zikr qilish ekanini bilib olamiz. Ushbu zikrni qancha ko'p aytsak, jannatdagi daraxtlarimizning soni ham shuncha ko'payib boraveradi. Bu rivoyatdan ummati Muhammadiyaga anbiyolarning otasi bo'lmish Ibrohim alayhissalom ham zikrni ko'proq qilishni tavsiya qilganlari kelib chiqadi. U zot Nabiy sallallohu alayhi va sallam mi'rojga chiqqanlarida mazkur tavsiyani salomga qo'shib yetkazib qo'yishni so'ragan ekanlar. Subhanallohi walhamdulillahi va la ilaha illalloh va allohu akbar kalimasi jannat bog'larining ko'chati bahosi ekan. Uni bu dunyoda ko'p aytib yurgan banda jannatga kirar va bu kalimani necha marta aytgan bo'lsa, jannatdagi bog'ida shu aytgan adadicha ko'chatlari bo'lar ekan. Shundoq ekan, subhanallohi walhamdulillahi va la ilaha illalloh va allohu akbarni iloji boricha ko'proq aytishga harakat qilaylik. An ibn Umar radhiyallohu anhu qol rasululloh sallallohu alayhi va sallam zata yawmin li ashabihi qulu subhanallohi va bihamdihi 100 marra man qalaha marratan kutibat lahu 10 va man qalaha 10 kutibat lahu 100 va man qalaha 100 kutibat lahu 1000 va man zada zadahu allohu va man istaghfara ghafara allohu lahu rawahu hadhihi ath-thalatha at-tirmidhiy. Ibn Umar radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bir kuni sahobalariga dedilar: 100 marta subhanallohi va bihamdihi denglar. Kim uni bir marta aytsa, unga 10 savob yoziladi. Kim uni 10 marta aytsa, unga 100 savob yoziladi. Kim uni 100 marta aytsa, unga 1000 savob yoziladi. Kim ziyoda qilsa, Alloh ham ziyoda qiladi. Kim istig'for aytsa, Alloh uni mag'firat qiladi. Uchovini Tirmiziy rivoyat qilgan. Sharh: bu yerda zikrni savobi aytilgan adadidan 10 barobar ko'p bo'lishi ta'kidlanmoqda. Biz bandalardan zikr qilish bo'lib tursa, savobini ko'paytirib berish Alloh taoloning o'zidandir. O'zotning xazinasi behisobdir. Bandaga har qancha ato etilsa ham zarracha kamaymaydi. Biz bandalar istig'for aytishni o'rniga qo'ysak bo'ldi. Mag'firat qilish Alloh taoloning o'zidandir. U zot g'afuru rahim zotdir. Bu hadis sharifdan qancha ko'p zikr qilinsa, shuncha ko'p savob olinishi bilib oldik. Organda ham aytilgan adadning 10 barobari miqdorida savob olinadi. Ushbu hadis sharifga amal qilib, kuniga kamida 100 marta subhanallohi va bihamdihini zikr qilib turishimiz lozim. Shuningdek, astag'firullohni ham kamida 100 marta aytib turishimiz kerak. Boshqa bir rivoyatda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning o'zlari kuniga 100 marta istig'for aytishlari aytilgan.